Assalamu aleyküm dostlar. Bugün 16. sentyabr. İmtihan tayyarlanış devam etti yaptı. Hazır. Yatamandan beri kitabı okup oturup 4 saat kitabı okudum da. Doğrusu miyi az yine kabul buluşken karşılık kılı yaptı. Okuyayım. Ona bu kıyız kime yaptı. 4 saatten beri uyanıp çoğunsa gerek. Şenge hazır. Miyana bir amallab. Aldaşge hareket kılaman de büyük ürgeni çıkmak için. Okuş devamı da aldığım videolardan körgen bu şeyler gerek. Bir günde nukaşınca oku kitap okuşum gerek. Bir zıklı beş var ok. Hazır geç okuyanım. Her bir saatge bağlı bölüngen tüttü. Hazır. Edgemi miye okuyuz kime yaptı. Çünkü köçüge çıkıp yürüp az yine miyanda maldırıp geliş gerek degen fikir böyle yaptı. Lekin köçe soğuk şamal keli yaptı. Soğuk ki adam çıkıs kemiği degen halatta soğuk. Adam muzlata degen soğukmaz. Lekin çıkıp yürüyüz kemiği de. Buna hangi halatta çıkıp yürüyüş taklayıp ben mi? Asla yok. Umuma taklamayım ben. Lekin özümde mecburlaşke hareket yapıp göremem. Qiyin bu gene üçün. Demek ki buna hangi qiyin narsalarda tellim ben. Buna hangi ben dedim. Yürüyüş bu adamın mı bu sayım? Şuna hangi narsalarda adam ne kereyi bari özleri qiyin açtı deyken savol buluş mümkün. Birinci orada qiyin bu gene üçün tellim ben. Qiyin buluşu tam da konfor zonadan çıkışı oradan bir adam. Miye qila olmayman, jismondan iloji yo'q, qo'yib bugun qilish kerak emas, ertaga qilsang ham bo'ladi degan har xil bahonalar topib oladi. Lekin ana shunaqa holatda miya bilan ozgina o'yin o'ynash kerak-da. Shu narsani qilishga majburlab ko'rish kerak bo'ladi. Bir necha xil sabablari bor. Nega bunaqangi uzoq masofaga yugurish, uzoq masofaga velosipedda yurish yoki soatlab o'tirib kitob o'qish yoki biror narsani o'rganish nega unday qilaman? Bir nechta sabablari bor. Shuni yugurishga bog'liq qismini yoki velosipedga bog'liq qismini hozir sabablarini aytib berishga harakat qilaman. O'zimda shu bo'yicha fikrlarimni tushuntirishga harakat qilaman. Ko'ramiz, umid qilaman tushunarliroq bo'ladi deb. Ketdik endi shamolga qarab boshqa qilib o'tirib vaqt o'tyapti, lekin baribir chiqish kerak, bo'lish kerak bo'lgan narsani qilish kerak bo'ladi baribir. Chiqib hiç bo'lmasa 3 kilometr bo'lsa ham yugurib kelishim kerak. Keyin yana davom ettirishim kerak bo'ladi o'qishda. Ketdik. Shamol, shamol. Hazır 1 kilometre bu sayım yugurama şunca çıktı. Hiç olmazsa kiyin genge delip çıkan ge arzı güllük arzı bulsun. Lekin soğuk. Az az yine kılıç böyle kiyin yugürüş sebepleri götürmüş. Yugürüşte en kıyın kısmı birinci kilometr. Şu birinci kilometrga odam moslashib tushib olsa, keyin osonlashadi. Hozir hech qancha bo'lgan 300-350 metr bo'ldi. Har xil miya har xil bahonalar qilishdi. Boshlagan. Oyog'inga qanaqadir nimadir tiqilyapti. Tosh kirib qolganmi? Sovqotyapsan. Shamol bo'lyapti. Ko'zingga narsa olmabsan. Shapka olmagansan. Menga pechatga olmading. Kirib ketaver, chanqayapsan shekilli. Yo'lda yuribsan, qayerdan mashina kelyapti, xavfli. Xullas, shunaqangi bahonalarni qilishdi. Miya boshlaydi. Lekin bunga aldanish kerak emas. Bunga rozi bo'lish kerak emas. Ma'lum bir naqada o'tgandan keyin
dedi. 1 kilometr 1.5'dan o'tgandan keyin miya odam to'xtamasa, miya to'xtabar bu bilan olishni foydasi yo'q ekan deb bor vaziyatni qabul qiladi-da. Keyin organizmni avtopilotga qo'yishdi, boshlaydi. Ba'zi holatlarda bu narsa 3 kilometrdan keyin keladi. Ana qiziq joyi o'sha avtopilotga borish joyi. Hozircha borganimiz yo'q, hali ham soqqachda o'tyapmiz. 500 metr bo'ldi endi. Bro'tsetdi. Sovuq muammosi hal bo'ldi. Sovqatganim yo'q. Miyaga dangasaligiga to'g'rirog'i bo'ysunilmasa birinchi o'sha eng qiyining qarshilik qilayotgan joydan o'tib olinadigan bo'lsa qolgani oson bo'ladi. Uyda 3 kilometr bo'lsa ham yugurib kelaman degan fikr bilan chiqqan edim. Hozir 1.5 bo'lyapti. 3 kilometr aniq yugura olaman, bunga shubha yo'q. Lekin atlar shunchaga chiqqandan keyin faqat 3 kilometr yuradi. Mani Hojiboy aytadi-yu, ushog'dan kelib qo'liga qo'rqib ketamanmi deydi-yu. Shuncha kiyinib chiqib 3 kilometrini yuguradim. Balkin 5 qilarmiz. Ko'ramiz. Lekin manzara ajoyib. Kuz kelgan. Dadam yoshligimda doim ta'kidlardi. Bolam, sen bilan bizni xudo bergan boshdan, ya'ni miyadan boshqa hech narsamiz yo'q. Menga otam katta boylik qoldirmagan. Xuddi shunday, men ham senga boylik qoldirmayman. Birorta ishongan, kelajagingni kafolatlaydigan birorta biznes yo'q. Yoki qanaqadir katta tanish yo'q. Shuning uchun ishlatishing kerak. Yagona ishonishing kerak bo'lgan narsa bu seni miying, bu seni aqling degan. Shu maslahatga doim amal qilgan holatda hozirgacha shu miyaga aqliy bilimga, rivojlanishga investitsiya qilib kelyapman. Xudoga shukr. Pand bergani yo'q hozirgacha. Xuddi shunday meni kundalik ishim, hayotim bevosita meni aqliy mehnatimga bog'liq. Buning uchun aqliy faoliyatni yaxshi ushlab turish uchun buni asrab avaylash kerak. Hozirgi kunimiz o'ta shovqinga, hozirgi hayotimiz o'ta shovqinga boy. Aytaylik, oddiy telefon qanchalik miyani katta yuklab tashlaydi, ya'ni nagruzka juda ham katta beradi miyaga. O'sha Instagram deymizmi, Telegram deymizmi, hozir TikTok bormi, balo battar, xullas bir kunda 2-2.5 soat telefonda tekshiramiz, boshqa qilamiz, bu narsa miyaga juda ham katta nagruzka beradi. O'shaning uchun ham hozir e'tibor pasayishi, diqqat pasayishi ko'payib ketgan, ayniqsa yoshlar ichida. Kitob o'qiy olmaydi o'tirib, yoki kattalar, meni yoshimdagi mendan kattalar ertaman yaxshi turib, mana svejiy kallaga turish deydi-yu. Shunaqangi bo'lib turgan bo'lsa ham, soat 11-12 ga kelganda aqli juda ham charchagan his qiladi o'zini. Sababi telefondagi doimiy ravishda informatsiyani o'sha nagruzkasi tufayli. Xo'sh, buni yugurishga nima aloqasi bor? Yugurishda ana shu nagruzka yo'qoladi. Miya dam oladi, qaysi ma'noda informatsiya oqimi miyaga kirib kelmaydi. Lekin yugurish davomida organizmda qon aylanish yaxshilangani uchun miyaga ko'proq qon keladi-da, yaxshiroq dam oladi. Ayrimlar bor, ayrim tadqiqotlar bor hattoki uyquni 8 soat normal uyqu deb hisoblaydigan bo'lsak,
Şunu bir hatta ki iki saatini cismani mehnat bilan almashtirish mumkinligini isbotlashgan. Meni bir nechta tanishlarim bor. 8 soatlik uyquni 2 soatini jismoniy mehnatga almashtirganda hech qanday muammosiz, juda ham yaxshi, juda ham faol yurishadi. Nega yuguraman? Yugurishim sababi miyamda, aqliy faoliyatimda yaxshi ushlab turish uchun. Xuddi shunday hozir o'qidim, 4 soat o'tirib o'qigan bo'lsam, nagrusa katta. Telefon ishlatganim yo'q, boshqa narsa qilganim yo'q, lekin 4 soat ma'lumot olish, yodlab qolish, esda qolish, fikrlash qiyin narsa. O'shaning uchun hammasini tashab yugurgan chiqdim. Ozgina nima deydi? Restart, ya'ni perezagruzka qilish uchun. Ya'ni qancha bo'ldi? 2:32. Birinchi maqsadimiz 3 edi, lekin 3 ga deyarli yetib kelyapmiz. Yozyapti ekan. 3 ga deyarli yetib kelyapmiz. Menimcha 5 yugura olsak kerak. Davom etamiz. Meni fikrimcha inson oxirgi paytlarda, ayniqsa urbanizatsiya sabab shaharlarda yashash, boshqa rivojlanish sabab tabiatdan ancha uzilib qolgan. Yugurish ana shu tabiatga yaqinlikni, tabiat bilan qaysi jihatdan bog'lanishni ta'minlaydi. Misol uchun hozir tashqi chiqdim. Atrofda fermalar, boshqa narsalar, mol qo'y boqadigan joylar bor. Tabiatni hidi, yerni hidi, o't, daraxtlarni, hayvonlarni hidi. Odamga butun o'sha kundalik hayotidan uzilishni ta'minlaydi. Bu narsa qishloqda yashayotgan, tabiat ichida yashayotgan odamlarga to'g'ri kelmasligi mumkin bu fikr, lekin juda ko'pchiligimiz texnologiya sabab ishimiz yoki kundalik hayotimiz sabab o'troq hayot tarziga ko'nikib qolganmiz. Ayniqsa menda xuddi shunaqangi holat. Ishim kompyuterda oldida, to'g'ri kasallar bilan ishlayman, boshqa qilaman, lekin asosan o'sha bitta xona yoki bitta bo'limda. Oldingiga o'xshab dehqonga o'xshab tashqariga chiqib dalada ketmon chopib yoki hayvonlarga qarab boshqa narsa qilish yo'q. Meni fikrimcha tabiat bilan yaqin bo'lish insonni ham aqliy ham jismoniy salomatligi uchun katta ahamiyatga ega deb o'ylayman. Ba'zi holatlarda o'ylab qolasan, odam oxirgi marta qachon chiqib to'xtab qushlarning ovozini eshitganman. Qachon turib biror joyda o'tirib, suvni shunchaki oqishini hech narsaga e'tibor bermasan, telefonni olib qo'yib, boshqa narsani olib qo'yib, shu narsani eshitganman. Ba'zan javob berishimiz qiyin bo'ladi shunga. Chunki telefon har doim yonimizda, har doim ping-ping-ping qilib turadi, bezovta bo'ladi. Yana o'sha gap, yana o'sha aqliy xotirjamlikni ta'minlash hamda aqliy salomatlikni ta'minlash. Davom etamiz. Miya bilan o'yin o'ynash yoki miyani aldash, yana bir misol. Aldash desam ozgina noto'g'ri bo'ladi. Miyani qanday aldash mumkin deyish mumkin. Bunga savol tug'ilishi tabiiy. Aldash deganda bu yani turli xil bahonalarga chuv tushmasdan, miya har xil sabablar keltiradi, boshqalarga chuv tushmasdan o'sha narsani ozgina aylanib o'tishga harakat qilish. Aytaylik, chiqishdan oldin misol uchun 3 km yuguraman dedim. Sovuq dedim, balobatlar xullas shunaqa bahonalar bo'ldi, lekin chiqdim, hozir sovuqdan belgi yo'q. Nimaga? Turli yovvoyi hayvonlar bo'ladi, shuning uchun ozgina e'tiborliroq bo'lishim kerak, o'rmonning ichidaman. Turli xil
bahonalar qilishni boshladi, boshqa qildi, sovuq dedi, oyoqqa tosh urlashyapti, chanqading dedi. Xullas, shunaqa narsalar. Hozir 463 bo'ldi. Bitta yo'nalishda yurib ketdim. Maqsad o'zi 3 edi, keyin 5 qilaman dedim. Endi hozir ozgina yursam yoki yurganimdan keyin 5 kilometr bo'ladi. Menda ikkita variant bor. 5 kilometr dedim, bu to'xtatish. İkincisi, yugurishni davom etish, ya'ni orqaga. Birinchi variantda, agar to'xtaydigan bo'lsam, hozir terlaganman, issiq. 5-10 minutdan keyin sovqotishni boshlayman. Sovqotmaslik uchun qaytib yugurib ketishim kerak. Bu narsani organizm xohlaydimi, xohlamaydimi? Organizm miya xohlaydimi, xohlamaydimi? Shu narsani qilishga majburman endi. Shu narsani bilgan holatda odatda shunaqangi uzoqroq masofaga yuguramanda ko'ramiz deyman nima bo'lar ekan deb. Eng qiziq joyi shuki, oldindan nima kutayotganligini bilmasdan harakat qilishim nimagadir menga shu narsa qiziq bo'ladi. Qarang, nima bo'lar ekan degan narsa bilan. Hozir 465. Davom etamiz ozginadan keyin 5 bo'ladi. Keyin orqaga qaytib ketish kerak bo'ladi. Yana bir-ikki joyga to'xtab qadar kiyikmi? Bir-ikki joyda to'xtab saxsa klip olib keyin uyga kirib olamiz. Tabiat ajoyibligiki hech qanaqangi mashinani yoki umuman tashqi dunyoni shovqini yo'q. Zo'r. O'rmonning ichiga kirib ketamiz endi. Men zerikishni xohlayman, ya'ni zerikishga erishishga aktiv harakat qilaman. O'zim xohlab zerikishga harakat qilaman. Bu qanaqa gap bo'ldi? Tentakda gapi bo'ldi-yu. Zerikish ham muammomi? Mana bizdan o'rganing zerikishni degan gaplar bo'lishi tabiiy. Lekin odatda zerikish foydali deb hisoblayman men. Zerikish kerak deb hisoblayman. Maqsadli ravishda zerikishga harakat qilaman. Nega unday? Chunki zerikkan miya turli xil muammolarni yechishga, ko'proq fikrlashga, anchadan beri o'ylantirayotgan narsalarni o'ylashga majbur bo'ladi, o'zini harakat qiladi, o'sha narsaga undaydi. Odatda siz bilan biz zerikamiz degan narsa aslida unday emas. Zerikdik deganda yonimizdan telefonni olamiz, chuqurlashni boshlaymiz. Oldin bu muammo televizorda edi. Ozgina o'tirsak, televizorni yoqardik, hozir narsa ham kerak emas. Nima qilishni bilmay qolsak, zerikish yo'lda tursin. Agarda aktiv biror narsa qilayotgan ishimiz bo'lmasa, telefonni olib Telegram, Instagram, Facebook, TikTok va hokazo mushularga tobe bo'lib qolganmiz. Bu narsa insonda aqlini fikrlashni cheklaydi degan fikrdaman. Bir professor bor, Cal Newport degan. Uni Deep Work degan kitobi haqida oldin ham yozganman, aytganman. Buni o'zbekchaga ham tarjima qilishdi. O'zbekcha nomi nima ekan? Diqqat, demandi. Xullas, kitob sariq muqovada bunday katta stol lampasini rasmi bor kitob. Juda ham yaxshi kitob, zo'r kitob. O'sha odamni bir intervyularda MIT'da u oldin MIT'da ishlagan odam o'zi, hozir Washingtonda bitta universitetda professorlik qiladi. MIT'da adashmasam PhD olgan yoki PhD'dan keyin ishlagan, xullas o'sha yerda ishlagan. Bu yerda nazariy kompyuterda shu nazariy qismlar shug'ullanadigan professorlar bor. Dunyoga mashhur bo'lgan professorlar. Ana shu odamlarni qanday qilib zerikishga harakat qilishlari haqida aytib o'tgan edi. O'sha aytadiki, ertaman ishga kelsang, soat 8:30 9 da kelsang, 4-5 ta to'planib olib,
oq bitta doskaga, whiteboardga tikilib o'tirishadi. Gaplashishmaydi, boshqa narsa yo'q. Faqat o'shanga tikilib o'tiradi dedi. Bo'lmasa qanaqadir bitta diagramma nimadir qo'yib olishga o'shanga tikilib o'tiradi. Hech qanaqa narsa yo'q, boshqa yo'q. Sen ishingni qilding, boshqa qilding. Tushlikka chiqding, ovqatlanib kelib yana qarasang hali ham o'tirishgan bo'ladi. Lekin o'sha odamlar shu sohadagi eng produktiv odamlar, eng shu natijaga erishgan, natijani ko'p natija chiqaradigan odamlar deydi. Mana o'sha odamlarning ichida qasddan telefon ishlatmaydiganlari bor, elektron pochtadan foydalanmaydiganlari bor, shunaqalar bor. O'shaning uchun men maqsad ular darajasiga chiqib boshqa qilish emas, unaqangi chiqish juda ham qiyin deb o'ylayman. Lekin maqsadli ravishda zerikishga harakat qilaman. Mana shunaqangi yugurishlar yarim soat bo'ladimi, 1 soat bo'ladimi, telefon yo'q, telefonni uyda qoldirganman. Mana shunaqangi zerikishga imkoniyat beradi menga. 572 qancha qoldi? Endi oldingi 5 km bir tomon ketdim deganim ben bilgan bo'lsangiz kerak. Bütün masofa qancha bo'ladi? Ko'ramiz, davom etaylikchi. Videoni ko'rib siz ham yugurgiz kelgan bo'lishi mumkin. Motivatsiya olgan bo'lishingiz mumkin. Qaysi bir Telegram bir postda yozib o'tgandim. Men motivatsiyaga ishonmayman deb. Yaqqol misol mana shu. Agarda motivatsiyaga ishonganimda bugun yugurishdan oldin, chiqishdan oldin motivatsiya 0 edi. Bahonalar, sovuq, charchagan, shunaqa. Agar motivatsiyaga ishonganimda hozir ko'chaga chiqib bunaqangi yugurmagan bo'lardim. Shuning uchun ham motivatsiyaga ishonmayman. Endi motivatsiya butunlay keraksizmi? Aslo unday emas. Motivatsiyaning o'ziga yarasha o'rni bor. Qaysi ma'noda? Ozgina uchqun, olovni yondirish uchun uchqun sifatida xizmat qiladi. Ana shu olovni yondirib olgandan keyin, uchqun sifatida foydalangandan keyin unga doimiy ravishda ustidan olovni davom ettirib turish uchun yoqilg'i yoki o'tin tashlab turish kerak. Bo'lmasa o't o'chadi. Yugurishni endi boshlamoqchi bo'lgan odamlarda savol bo'ladi, qanaqa kiyim olish kerak deb. Eng yaxshi kiyim qanaqa? Nima qilish kerak? Nimaga e'tibor berish kerak? Va hokazo. Eng yaxshi kiyim bu sizdagi bor kiyim. Hech qanaqa yangi kiyim olish kerak, boshqa narsa bo'lish kerak emas. Masalan, uchun o'zimdan qiyos qiladigan bo'lsak, mana bu ustimdagi mana shortikni 2017 yili yozda olganman. 2021, 4 yil bo'ldi. Mana bu futbolkani 2015 yildan beri kiyaman. Ustimdagi mana uni 2016 oxirida olgandim. Adashmasam. Xullas, kiyim unaqangi katta ahamiyati yo'q. Eng yaxshi kiyim bu sizda bor kiyim. Shundan boshlash kerak. Ko'pchilik qiladigan xato nafaqat yugurishda, balkim butun boshqa narsalarda ham. Boshqa maqsad erishishda, biror natijaga erishishdagi eng katta qiladigan xatolarimizdan biri bu o'zimizni boshqalarga solishtirishimiz. Misol uchun men bugun chiqib 5 km yugurib video olyapman. Agarda siz shu narsaga solishtiradigan bo'lsangiz, bek 5 km yugurdim, men ham yuguraman deydigan bo'lsa, bu juda ham katta xato bo'ladi. Nega unaqa deyapman? Bu degani siz 5 km yugura olmaysizmi? Siz 50 km yugurishingizga ishonaman. Men shunaqangi fikrdamanki, har qanaqangi odam, u semiz, oriq yoki jismoniy jihatdan yaxshi, chiniqqan yoki chiniqmagan kim bo'lishidan qat'i nazar, shunday chiqib, agarda yetarlicha irodasi bo'lsa, yarim marafon, 21 km yugura oladi, muammosi yo'q. Shunga ishonaman men. Endi menga solishtiradigan bo'lsangiz yoki Tizil Davron 20 km yuguribdi bugun deb shunga solishtiradigan bo'lsangiz, sizni birinchi marta chiqyapsizda, siz hozirgi kunga solishtiryapsiz. Lekin orqadagi shunga kelgungacha bo'lgan narsalarni inobatga olganingiz yo'q. Ana shunda natijaga erishishda qiynalasizda,
qiynalgandan keyin odamda hafsalasizlik bo'ladi. Hafsala pir bo'ladi. Qiyin bo'ladi, boshqa birinchisi qiyin. Mana shu qiyinchilik odamda negativ bog'lashlik, ya'ni assotsiatsiyaga olib keladi. Yo'q, bo'lmaydi unaqa narsa deb. Qanday boshlash kerak? Mening fikrimcha, birinchi 500 metrdan boshlash kerak. Hech kimga solishtirmasdan, boshqa narsa qilmasdan 500 metrdan boshlab, bugun 500, ertaga 750, undan keyin 1. Har hafta 500 metrdan oshirib borish kerak. Qarabsizki, 4 haftaning ichida bu hafta 1 km, yanagi hafta 1.5, undan keyin 2, 4 haftaning ichida 2.5 km yugura olasiz. Mana shu narsani sekin-sekin oshirib borgan sari 6-7 haftaning ichida, 2 oy ichida bemalol 5 km yugura olasiz. Rivojlanishni, mening nazarimda rivojlanishni eng yaxshi usuli bu odam o'zini boshqalarga solishtirish emas, odam o'zini kechagi holatiga solishtirishi eng samarali usul deb hisoblayman. Agarda yugurmoqchi bo'lsangiz, bor kiyim o'zingizdagi va bugun 500 metrga yugurishdan boshlash kerak. Mana uyda qarang, qanaqa chiroyli qurilgan. Oddiy, sodda, lekin juda ham chiroyli qurilgan meni nazarimda. Hech qanaqangi dabdaba yo'q, hasham yo'q. Qoyani nima edi? Tog'li joy tagida. Juda ham zo'r qurilgan, xonalari katta. Quyosh tushib turadi. Ajoyib. Hozir mana bu yo'lda oxir tugigan joydan chap tomonga yurishim kerak. Chap tomonga yursam, uyim 500 metrdan keyin uyim. O'shanda hammasi bo'lib 10 km yugurgan bo'laman bugun. Miya albatta buni xohlaydi, lekin chap tomonga emas, to'g'riga yugurishda davom etamiz. Jami 11 dan ozgina oshdi. Menimcha 12 bilan qanoatlanamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bugun 3 bo'lsa ham yuguraman deb chiqqandik. 12 bo'ldi. Bunga qodir qilgani uchun albatta yaratganga rahmat aytish kerak. Bu narsa osonmi? Degan narsa bor. Aslo oson emas, hech qachon oson emas. Doim qiyin. Umuman biror natijaga erishish, maqsadga, muvaffaqiyatga erishish odatda osonlik bilan bo'lmaydi. Hech qachon osonlik bilan bo'lmaydi. Qiyinchilik bilan erishiladi. Bu hayotda har bitta yo'nalishiga, ya'ni jabhalariga to'g'ri keladi. Birorta bilim o'rganishmi, til o'rganishmi yoki oddiy yugurish, boshqasi. Hayotimiz davomida natijaga, maqsadga oson erishishimizni kafolatlaydigan odamlar ko'p chiqadi. Bunga yaqqol misol sifatida yo'lni o'tib olaylik. Yaqqol misol sifatida til o'rganishni olishimiz mumkin. Qanaqadir audio kitobni sotib olsa, o'shani mashinada qo'yib yoki naushnikda eshitib yursa, 6 oyda gapiradigan holatga keladi. Deyishim mumkin, ularda nima dey, bunaqangi odamlarda firibgarlik desa bo'ladi. Til o'rganish yoki bunaqangi katta maqsadlar qiyinchilik bilan bo'ladi, osonlik bilan bo'lmaydi hech qachon. O'shaning uchun oson yo'lni tanlash kerak emas. Bilamizki, natijaga erishish uchun qiyinchilik albatta bor. Bu narsa bizni kutyapti. Lekin oson yo'lni tanlasak, o'sha natijaga bora olmaymiz. Xuddi shuni bugun ham, yaqqol misol shu mana. 12 km men uchun yomon natija emas. 15 qilishim mumkinmidi? Albatta mumkin edi. 15 qilishga ishonamanmi? Albatta ishonaman. Hech qanaqa muammosi yo'q. Lekin hozir kirib o'qishni davom etishim kerak yana. Ana 3 soat o'qishim kerak bo'ladi. Bolalar bog'chadan kelguncha. Chiqayotgan paytimda qiyinchiligini
bilardim. Agarda oson yo'lini tanlaganimda 1 kilometrdan keyin qaytib kirib ketgan bo'lardim. Lekin hozirgina qangi hissiyotim, ko'tarinki kayfiyat, o'zimdan qoniqish, o'zimni baxtli qilish hissi bo'lmasdi bu narsa. Kirgandan keyin birdan keyin qaytib yo'q 2 kilometrdan keyin qaytib kirib ketganimda o'zimni o'zim ichimda so'kib o'tirardim. Nahotki endi shu 1 kilometrga chiqding-a, qochib kelding. Bunaqangi ko'proq qilishga imkoniyating bor edi-yu. Mehnat qilishdan qochding, qiyinchilikdan qochding degan fikr bilan o'zimni o'zim yeb o'tirgan bo'lardim. O'shaning uchun oson yo'lni tanlash kerak emas meni fikrimcha. Bu narsani hamma sohada aytishim mumkin, ayniqsa til o'rganishda. Menimcha videoni tugatamiz. Oson qochish boshlayapman, qolgan yugurib kirib ketishim kerak. Hammaga salomatlik tilayman. Keyingi videolarda görüşünce. Hayır, salamat bulayım.